hayotida bir o'zgarish bo'lishini xohlar ekan ikkilanib qoladiyu musulmon bir narsani uni qilaymi buni qilaymi deb ikkilangan paytda istig'oro namozi o'qiydi farqi yo'q u faqir farqi yo'q dunyosi chaqasi qancha u faqir bir bandani dunyoda saodatli hayot kechirishligi bismillahi rohmani assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatu alloh taolo bergan kundan malollanmanglar ko'rinmaydigan lekin keng tarqalgan bir ofat balo bor bu Alloh bergan ne'matlardan zerikish ko'rinmaydi lekin juda bir keng tarqalgan ofat bir bandaga Alloh taolo ne'matlarni bergan bo'ladi va shu banda uchun Alloh shu kunni tanlagan bo'ladi banda bo'lsa mana shu ne'matlar doim ustida turaverganligidan malollanib zerikib ketib holatini o'zgarishini xohlaydi. xolaydi holatini o'zgarishini Allohdan talab qiladi o'zini gumonicha u Allohdan so'rayotgan o'zini narsasi yaxshi deb o'ylaydi olloh bergan kunda yashayotguvdi zerikdi boshqa kunni so'rayapti Allohdan. gumonida ana shu so'rayotgan kuni u uchun yaxshi o'zi aslida hozirgi holati uchun yaxshi edi johilligidan bilimsizligidan bugungi kunini hozirgi holatini o'zgarishini ollohdan so'rab turib oladi robbisi bandasini johilligini bilganligidan bandani o'ziga nima foydayu o'ziga nima zararligini tushunmayotganligidan robbisi rahm qiladida so'raganini bermaydi so'raoladi so'ra bermaydi mana shu holatida norozi bo'lib ollohdan so'raveradi so'raveradi boshqa kunda boshqa holatda mana shu kuniga noroziligi malollanishi g'azablanishi haddan ziyod bo'lib ketgandan keyin alloh taolo shu kunni olib qo'yadida so'rayotgan kunni berib qo'yadi endi banda o'zi yolvorib so'rayotgan kuniga yetdi natijasini qarasa kechagi kuni yaxshi edi ekan endi ana shu holatga tushgandan keyin e o'zi ke e, avvalgi holatimiz yaxshi edi ekan deydida kechagi yo'qotib qo'ygan kunini bugun kunidan afzalligini ko'rgandan keyin robbisi unga berib qo'ygan kechagi kun o'zi so'ragan bugungi kundan afzalligini ko'rganidan keyin parvardigor o'sha kunimizni qaytarib berdi, malomat chekar demak alloh taolo bizga qaysi kunni ixtiyor qilgan bo'lsa bu Allohning ixtiyori biz uchun alloh taolo biz uchun tanlagan kun bunga rozi bo'lib yashash kerak chunki siz so'rayotgan kun ehtimol musibat bo'lar endi bugungi kunimizda ham xuddi shunday rozi bo'lib yashashimiz kerak chunki ertaga so'rayotgan narsamizni Alloh berib qo'ysa uni oqibati nimaligini kim biladi Alloh biladi mana bo'lsa yaxshi edi mana bo'lsa yaxshi edi shuning uchun suhbatimizning mavzusi Allohning nəy, bergan ne'matlaridan malollanmaylik zerikmaylik rozi bo'laveraylik endi olloh bir bandaga yaxshilikni ravo ko'rgan bo'lsa ana shu yaxshi yaxshilikni ravo ko'rgan bandasiga olloh hozirgi holati katta ne'mat ekanligini bildirib qo'yadi olloh yaxshi ko'rgan bandasi shu turgan holati u uchun katta ne'mat ekanligini tushunadigan bo'lib qoladi undan yaxshisini so'ramaydi hamda mana shu ollohni bergan ixtiyori u uchun zo'r ekanligiga qanoatlanadi hamda alloh taolo yaxshi ko'rgan bandasiga shu ko'rayotgan kuniga shukr keltirishlikka tavfiq berib qo'yadi <laughs> sulaymon ibn Davud mana kechagi suhbatimizda aytdik u kishidek podhsho misli yani bo'lgan emas bo'lmaydi ham undan keyin mana shunday bir jinlar parrandayu darandalar xizmatida bo'lgan mana shunday bir mulk egasi parvardigorga duo qilib aytadi parvardigorim meni sen menga va ota onamga in'om etgan ne'matingga shukur qilishga va o'zing rozi bo'ladigan yaxshi amallarni qilishga muvaffaq etgin olloh yaxshi kundi ham beradi mana shu kuniga bandani rozi ham qilib qo'yadi va shukr keltiradiganlardan qilib qo'yadi biz o'shaqalardamizmi qarangdi nimadandir norozisiz nimadandir norozisiz yo issiqdan yo sovuqdan yo aspalingiz yirtilib ketgandan ko'chada yo ishingiz yurishmayotganidan qarang inson Alloh boshiga bergan ne'matni qadrlamay qo'yganda bu ne'mat doim turaverganida ne'mat ekanligi esdan chiqib qoladi bir usta bo'ladi ish i̇ş yurishmaydi ishsiz yuradi bola chaqasini boqa olmaydi g'ami ko'p bo'ladida bir olloh taolo duosini ijobat qilib ishini yurgizib yuboradi klient ko'payib ketadi endi semirib qolganidan keyin muammolar hal bo'lib xaridor kuch bo'lib qolgandan keyin birov ishga aytib kelsa ha biz ham odammiz biz ham ozgina dam olaylik ya'ni bu kecha yuruvdi ishsiz buni ort olmasdan endi bugun ish yurishi cho'ntagiga to'rtta so'm tushib qolganidan keyin ana shu pulni tushayotganligi ne'matligi xaridorni ko'p bo'layotganligi ollohni marhamati ekanligi esdan chiqib qoladida to'yib qoladi bizda shunaqa narsa yo'qmikan endi olloh bir bandani yaxshi ko'rsa shu kuni unga yaxshi ekanligini bildirib qo'yadi aytdika buni endi nafsi bu ham nafsda bu yaxshi odam ham boshqa holatga o'tishini xohlab qolar ekan hayotida bir o'zgarish bo'lishini xohlar ekan shunda shu şu o'zgarish menga kerakmi kerak emasmi deb turgan paytda bu yaxshi banda istigxora namozi o'qiydi ekan ikkilanib qoladiyu musulmon bir narsani uni qilaymi buni qilaymi deb ikkilangan paytda istigxora namoz o'qiydi istigxorani ma'nosi parvardigoriga jay namozga turib peshonasini yerga qo'yib sajdani qilib kechasi ollohdan so'raydi parvardigor mana shu men qila qilmay deyotgan ish foyda zararligini bilmayman foyda bo'lsa bu ishni menga bergin agar zarar bo'lsa bu ishni mena mendan meni bu ishdan uzoq qilgin deydi yaxshi banda agar nafsi unga boshqa holatga o'tishni taklif qilsa talab qilsa u yaxshi odam o'zi uchun foydayu zararni bilmaydigan odamdaqa robbisiga istigora qiladida robbisidan yo'l ko'rsatishni so'raydi ya'ni parvadigot sen men uchun tanlab ber deydi tanlash <halleş> ixtiyorini kimga topshiryapti biz shunaqamizmi yo o'zimiz bilamizmi bizga nima kerakligini biz hammamiz o'zimiz bilamiz avval mana bo'lsa keyin bunday qilaman keyin buni qilib bo'lgandan keyin bunday qilaman shunda bunday bo'ladi eni bunday bo'ladi musibatimiz shu bizni bilib qo'yinglar akalar biz o'zimizga nima kerakligini bilamiz shu bilimdonligimiz bizni musibatimiz biz nimani so'rashimiz kerak robbana atina fi hasana parvadgor <laughs> bizga dunyoda ham hasanotlarni ber oxiratda ham hasanatlarni ber deyishimiz kerak shunda nima berilsa demak hasanot shu udi ekan chunki men Allohdan nima so'radim? ishiz yurishmaganligii aytasizki demak shunday bir yaxshilik bor ekan deysiz Bizning musibatimiz biz bilamiz bizga nima kerakligini Mashinasi zo'r e, almashtiray deydi <laughs> mololanib ketdi keyin ikkinchisini oladi kuni ustaxonada qolgandan keyin o'zi narigi ham yaxshi ekan kichkinaroq bo'lsa. chunki malollanib ketdi Malollanib ketdi ne'matlardan malollanishdan ko'ra insonga kattaroq zarar yo'q chunki banda bu kunni ne'mat ekanini bilmaydi shukur qilmaydi xursand bo'lmaydi aksincha shikoyat qiladi g'azablanadi norozi bo'ladi mana shu tushunuvni musibat deb biladi vaholanki bu banda uchun katta narsa edi bu katta narsa edi Odamlarning ko'plari o'zlaridagi ne'matning dushmani Alloh ularga bergan ne'matni fath ekanligini bilmaydi johillik bilan o'zlarini ustida turgan ne'matni yo'q bo'lishini o'zlari so'rab shu ne'matni yo'q qilishga harakat qilishadi qancha ne'mat yog'ilib turibdi buni ko'rmayapti qancha ne'mat kelgan buni ne'matligini bilmaydi yana bularni johilligi tufayli ko'rnmayligi tufayli bu ne'matni ustidan yo'q bo'lishini xohlaydi inson o'zini boshida turgan xayriyatli kunlarda barakatli kunlarda ne'matli kunlarda o'zi harakat qilib yo'q qiladi qaytaraman inson o'zi turgan yaxshi holatini harakat qilib mehnat qilib yo'q qiladi olloh aytadi bunga ya'ni mana shunday bir musibatli kunga giriftor bo'lishligiga sabab mana shunday musibatli kunlarga giriftor bo'lishlariga sabab Alloh bir qavmga inom qilgan ne'matni to ular o'zlarini o'zgartirmagunlaricha o'zgartiruvchi emasligi va olloh eshitguvchi bilguvchi ekanidir olloh bergan ne'matni olloh qachon o'zgartiradi insonlar o'zlarini o'zlari o'zgartirib olganda boshqa oyatda oyatdaaniqki to bir qavm o'zlarini o'zgartirmagunlaricha olloh ularning ahvolini o'zgartirmas shukur qilib rozi bo'lib tursa shu ne'matli kunga ne'mat o'zgarmaydi deyapti endi ne'matli turgan kunini shukur qilmasdan noshukurlik qilib kufroni ne'mat qilib o'zlari o'zgartiriyoradi öz o'zini olloh atrofini ham o'zgartirib qo'yadi bandani nafsi eng katta dushmani nafsi dushmani dushman bo'lgan nafsiga inson o'zi yordam beradida boshida turgan ne'matni yo'q qilib oladi nafsi bu bandani ustida turgan ne'matlarga o'tni irg'itadi nafs irg'ityapti yo'q bo'lishi uchun yana bu inson o'zi kuydab turibdi buni endi bu aranga olib o't kuchayib ketganda kuyishni boshlaganda de, kuydim deb dod deydi o'zi aslida bu o'tni yaqqan o'zini nafsi edi bu nafsini gapiga kirib o'zi kunini yomon qilib olgan nonko'r banda ne'matni zoya qilar qachon ne'mat ketsa qadar ayblar nonko'r banda ne'matni zoya qilar qachon ne'mat ketsa qadar ayblar o'zini qilgan xatti harakati bilan o'zini qilgan fe'l atvori bilan boshidagi ne'matni yo'q qilib olib turib peshanamizga shunaqa narsa yozilgan ekanda deb qo'yadi bu ne'matni ketmasligiga sabab sababni qilib turib ne'matni ketmasligiga harakat qilib turib musibat kelganida aytar edi ha taqdirda yozilgan ekan deb e de de endi o'zi yo'q qilibyborib turib peshanamizda bor ekan deb qo'yadi ne'matlardan boloo'lmasak kerak alloh taolo bir qavm haqida hikoya qiladi بينهم وبين القرى التي باركنا فيها ظاهرة وقدرنا فيها فيها وقدرنا السير سيروا فيها biz ular bilan o'zimiz barakotli qilgan shom qishloq shaharlarining orasida ko'rinib turadigan ya'ni bir biriga yaqin qishloqlarni barpo qilib qo'ygan va ular orasida yurish masofani ham o'lchab belgilab ularga bu qishloqlarda kechalari ham kunduzlari ham tinch omon yuraveringlar degan edik ya'ni shunday bir qavmlar bo'lganki bir qishloq bilan ikkinchi qishloqni o'rtasini olloh yaqin qilib qo'ygan bir birlarini ziyoratiga yoki tijoratga borsa masofa yaqinligi uchun hech qanday mehnat mashaqqatni sezmagan ular endi bular mana shunday bir yo'lni azobi degan narsani Alloh ko'tarib qo'ysa ular aytishdi robbana ba'id asfarina va zalamu anfusahum. ular esa bu ne'matga ara, noshukurlik qilib parvardigoro safarlarimiz orasidagi masofani yiroq qilgin deyishib o'zlariga zulm qilishdi ko'ring qishloqlar orasi yaqin ziyorati tijorati oson bo'ladi safar qiyinchiligi yo'q qilib qo'ysa o'zlari so'rayaptiki parvadgor safarlarimiz orasini sal uzoq qilib qo'ygin biz ham odamlardaqa yuraylik deb so'rashdadi o'zlariga zulm qilishdi e inson o'zidagi ne'matni shunaqa qilib yo'q qilib oladimi yo'q qilib oladi nima uchun yo'q qiladi johillik uchun nima uchun yo'q qiladi men o'zimga nima yaxshiligini o'zim bilaman deganligi uchun nima uchun yo'q qiladi robbisini unga bergan ixtiyori yaxshi ekanligini tushunmaganligidan demak siz bilan bizni boshimizdagi ne'matlarni davomiy bo'lishini xohlasak bu ne'matlarni yo'q qiladigan sabablarni biz qilmaylik banda robbisi unga nimani taqsim qilgan bo'lsa shunga rozi bo'lishligi shart lozim vojib demak kim inson olloh taqdir qilgan narsaga norozi bo'larekan u ollohning buyrug'ini bajarmayapti olloh taolo aytadi men sizga ato etgan narsani oling va shukr qiluvchilardan bo'ling nimani taqsim qilgan bo'lsam qaysi yurtda yashashing qancha davlating bo'lishi bo'ying ranging senga nimani taqsim qilgan bo'lsam buni olda rozi bo'l deb alloh taolo buyuryapti demak inson norozi bo'lishligi bilan o'zi gunohkor bo'ladi endi gunohni qilib turib inson qanday bir saodatli yashashligi mumkin alloh taolo aytadi qarang olloh taolo bizga nima buyruqni buyurgan bo'lsa shuni qilishligimiz siz bilan bizga shart farz